Ot meniki, to'g'ri kelsa sotaman, bo'lmasa yo'q. Lag'zini o'ldirmagin endi. Bizniki. Butingni qaysi? Mehnat qilganman, bermayman, qo'shadilar, aka. Voy bo'ldi, man baraka qildim, bo'ldi. Baraka bo'ldi. Bermayman to'yi. To'y meniki. Yirtig'ini ham bermaydi, 1.6 ga yirtig'ini. Va baytalini bermaydi-yu. Bunaqa pulli toy emas bu, aka. Yer yong'og'i bor, buni aka. Yer yong'og'ini olib qol o'zingman. 1600. Voy, baraka berdi-yu. Akasi baraka berib yubordi. Ha. Bu bermayapti. Bu bermayapti. Mehnat qilganman, aka. Menga Hamma narsa mehnat orqasidan bo'ladi. Yo'q, ziyon bo'lsa to'lashmaydi Kallasi menga. uchun- Men bilmay berib yubordi. Bilmay. Xafa bo'lmanglar, bo'ldi. 2,5 ming so'rayapman, kami bor sherst aka. Uring, mayli sotmayman. Samarqandga olib ketamiz deyishdi. Agar borki lafzdan qaytsa menga ham manga kerak emas. Bir marta emas, ikki marta. 1600 ga baraka bo'ldimi? 50 dollar katta qonun. 1650 afzali bilan. Bitta gap aytaymi? Puldan qo'shib mehmon jo'nataman. Baraka. Kulib turibdi. Bola, aka, bola. Lafzi borku 100 dollarga sotilmaydi. Maniki. 2000 dollar bersam senga, 400 dollarga akang sotasanmi? Orasiz olmay, jon, aka. 1650 dollar bo'ldi baraka. Baraka. Buting Pulga bermayman. sen katiysan. Puldan qo'shing, tog'a. 650 dollar bor. Xafa bo'lmanglar, men mehnat qilganman. O'qing, tog'amga bir og'iz ayting. 150 dollar sizniki. Ana. 50 dollar ekanda. Nimasi 50 dollar? 50 dollar bu. Men ertalabgacha cho'miltirib chiqqanman, menga hech kim suv olib kelmagan. 50 dollarga cho'miltirsang chaqirib turamiz. Voy, meniki-da. Men sotaman.